بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أزيزي، خرمت المهمون، قدمي، لار، يا خسانات، كرسات، لَر bayti sari bosib kelgan qadamiylarga ajrlar savoblar bicsin poyi tahorati bilan ro'za og'izi bilan ollohni baytida ulug' bir ibodat oldida o'tiribmiz alloh taolo o'ylagan barcha xayrli maqsadlarimizga muvaffaq aylasin azizlar bugunli sana hijriy hisobda 1443. ming to'rt yuz qirq uchinchi yil ramazoni sharif oyining o'n kunlari alloh taolo kunlarimizni saodatli aylasin bugungi suhbatimiz nafs tarbiyasi borasida ramazon oyi musulmonni fazilatli amallar ulug' axloqlar go'zal o'rnaklar ila tarbiyalaydigan ustozsiz muallimsiz tarbiya etadigan bir oylik maktab desak to'g'ri bo'ladi ramazon sharif oyida musulmon kishi eng avvalo nafsini tiyishga juda qattiq harakat qiladi nafsini jilovni qo'lga olish har qanday razil illatlardan nafsini xoli qilishga harakat qiladi ma'lumki alloh taolo insonni ham ruh ham nafsdan iborat qilib yaratdi insonda ruh ham bor nafs ham bor ruhiy ehtiyoj bor nafsoniy ehtiyoj bor ruhiy ehtiyoj iymon qur'on ibodat saxovat nafsoniy ehtiyoj yemoq ichmoq shahvat qur'on eshitsak ibodat qilsak zikr qilsak taskin bo'lamiz demak ruh ozuqa oladi taskinlik topadi yemoq ichmoqdan shahvatdan inson lazzatlansa bu nafsning lazzati bo'ladi ruhning ozuqasi albatta shariatga muvofiq hayot kechirish ramazonda yengillikni his qilasiz ramazonda o'zgacha bir shukuhni sezasiz demak bu oyda bizning ruhimiz to'yadi nafsning istagi esa shariatning ziddi bo'lgan amallarni xohlaydi kechasida uxlaydigan dam oladigan vaqtda tik oyoqda ikki yarim soat ikki soat tik oyoqda turib qur'on eshitish nafsga yoqadi deb o'ylaysizmi yoqmaydi demak nafsni jilovlash nafs istamagan ishni ko'proq qilish bilan bo'ladi nafs nimani xohlaydi nafs ko'zga uyqu kelishi bilan yotib orom olishni xohlaydi nafs rohatni xohlaydi nafs yengillikni xohlaydi nafsga bo'lgan kurash nafs xohlagan narsani qilmaslik bilan o'sha narsani kamaytirish bilan nafs xohlamagan ishni ko'paytirish bilan biz nafsga qarshi kurash olib boramiz musulmon odam ibodatlarga qancha tashna bo'lsa namozini vaqtida o'qisa ibodatlarni kechiktirmasa qiladigan sadoqatini o'rnida to'kis qilib bersa qur'oni karimning tilovatida bardavom bo'lsa qur'onga muxlis bo'lsa u ruhan quvvatlanib boradi ruhan tetiklashib boradi agar mana shuning ziddi bo'lsa qur'ondan uzoqlashsa iymondan uzoqlashsa ibodatdan uzoqlashsa ruhan zaiflashib boradi shaytonning eng katta quroli ham shu azizlar ya'ni insonni ruhan zaiflashtirib nafsoniy jihatdan quvvatlantirib o'zining amriga yurgizish kimki nafsiga qul bo'lib ma'siyat ishlariga giriftor bo'lsa halol haromni farqlamasa nafsi kuchayib ruhi quvvatsizlanadi oqibatda ibodatlar uning uchun qiyin yoqimsiz tuyuladi alloh taolo insoniyatni bu narsadan qaytargan nafsimizga g'olib bo'lishga dinimiz to'xtovsiz buyuradi nafsni tarbiyalash uchun eng qulay fursat azizlar ramazoni sharif oyi ramazoni sharif oyida biz nafsimizni jilovlashni imkonini topamiz o'zi odatda nafs och qoldirib zoriqtirilib bo'ysundiriladi mana ba'zi bir hayvon o'rgatadiganlarni ko'rsak och qoldirib keyin o'zini qo'lidan nimadir yedirib o'ziga o'rgatiladi och qoldirib o'rgatiladi biz ham o'sha yovuz bo'lgan bizni yomonlikka yetaklaydigan o'sha biz uchun eng katta dushman bo'lgan nafsimizni och qoldirib zoriqtirib bir oy mana shu qiyin kuyga solib tarbiya qilamiz iftorlik vaqtida biz nafsimizni tekshirib ko'rsak bo'ladi iftorlikdan oldin iftorlik dasturxonida to'la nozi ne'mat oldida o'tirganimizda mo'ljal juda katta narsani mo'ljal qilib turamiz to'g'rimi go'yoki ya, dasturxonni yarmini yeigan darajada mo'ljal bo'lib turadi lekin og'izni ochib yarim kosa ovqat yeganimizdan keyin bo'ldi masala hal bo'ladi o'zi bir kunlik nafsning ehtiyoji yarim kosa ovqat lekin mo'ljal xohish istak yuz barobar bugun odamlar talashyapti urushyapti janjal qilyapti bir birini ketidan qandaydir bir ishlar qilyapti nima uchun shu ishni qilyapti arzimagan bir mol matoh uchun lekin ehtiyojini so'rasak u ehtiyoji o'zi yarim kosa ovqat inson juda ko'p narsaga muhtoj bo'lmaydi arzimagan narsaga lekin bizni istagimiz xohishimiz talabimiz juda katta narsa talab yuz barobar talab biz ramazonda ro'za og'zimiz bilan nafsimizni arzimas ehtiyojini anglab yetamiz iftorlikda mundoq bir nafsimizga qaraylik ulug'lar nafsi bilan gaplashgan o'zi bilan yani o'zi gaplashgan ana şey o'sha iftorlik vaqtida og'zimiz labimiz bir biriga yopishib ketyapti gapirishga ham holimiz yo'q o'sha şey paytda bir gapiring ha ahvoling qanday deb turib nafs bilan mo'min odam gaplashishi kerak imom g'azzoliy aytadilar nafsni tarbiyalash har bir musulmon uchun farzi ayn zero nafs pok bo'lsagina banda najotga erishadi deb marhamat qiladilar bu farzi ekan azizlar inson ibodat qilsayu boshqa ishlarni qilsayu nafsini tergamasa ibodatlari ham bekor bo'lib qolishiga sabab bo'ladi halol haromni farqiga bormasa lekin namozni o'qiydi g'iybat qilsa birovni haqqiga xiyonat qilsa omonatga xiyonat qilsa qarz olgan pulini bermasa odamlarga hasad qilsa ibodatiga halol bo'lib qoladi buni kim xohlaydi nafs xohlaydi kim takabbur bo'lib yuradi gerday nafsi unga g'olib bo'lgan odam nafsiga g'olib bo'lgan odam juda kamtar bo'ladi o'zini hokisor sanaydi tarixda biz uchun ulug' bo'lgan ulug'larimiz azizlarimiz ular juda juda hokisor odamlar bo'lishgan o'zlarini juda katta e'tiborli odam deb bilmagan e'tiborli odam bo'lsalarda o'zlarini hech kim deb bilmagan ular payg'ambarimiz alayhissalom imomi termiziy rivoyatida aytadilar aqlli hushyor kishi o'z nafsini tergagan va o'limdan keyingi holat uchun amal qilgan insondir ojiz odam esa nafsini havosiga ergashtirgan va ollohdan ko'p narsalarni umid qilgan kishidir demak aqlli bo'lib yashash o'z nafsini tergash o'limdan keyingi hayot uchun amal qilish rasuli akram alayhissalom boshqa bir hadisda atamuk eng aqlliginglar ollohdan eng ko'p qo'rqadiganilar dedilar demak oqilona hayot bu ollohdan qo'rqib yashash oxiratni o'ylab yashash qabrga kiramanku deb xayolga keltirish ertaga shu ishimga javob beramanku degan xayol uning fikrida turish mana bu oqilona hayot bo'ladi qiyomat kunidagi hisob kitobdan qo'rqib nafsini gunoh ishlardan tiygan banda aqlli banda bugun ba'zi bir odamlar mana pora olayapti yetishmovchilikdan olyaptimi o'sha porani pora olayotgan odam kambag'al deb o'ylaysizmi yetishmayaptimi shu odamni hayotiga nimadir yo'q uni nafsi xohlayapti nafs uni shu kuyga tushirdi uni mana shunday bir gunoh ish qilishiga uni nafsi undayapti uni iqtisodiy imkoniyatining kamchiligi yoki qiynalganidan kambag'al bo'lganidan emas u balkim oramizdagi eng boy odam bo'lishi mumkin boy bo'la turib pora olyaptimi imkoniyati baland bo'la turib pora olyaptimi demak uni nafsi uni shu kuyga solyapti nafs tarbiyasining ahamiyati shundaki azizlar dinimiz bizga nafsimizni doim nazorat qilishga uni koyib turishimizga uni tarbiya qilishimizga buyuradi nafsi tarbiya topgan odam axloqli odam bo'ladi nafsini tarbiya qilgan odam kamtar odam bo'ladi hammaning hurmat izzatiga sazovor bo'ladi nafsini tarbiya qila olmagan odam uni so'zini ham gapini ham yurish turishini ham e'tibori yo'q malomatga qoladi nafsini kuyiga kirib sharmanda bo'lgan odamlar yo'qmi nafsini kuyiga kirib hurmat izzatidan mahrum bo'lgan odamlar yo'qmi hazrati umar roziyallohu anhu ashobning ichida o'zlarini o'zlari tergaydigan o'zlariga juda qattiq hisob kitob qiladigan inson edilar hazrati umar roziyallohu anhu odamlarga xitob qilib shunday degandilar hisob qilinishingizdan oldin o'zingizni hisob kitob qiling amallar toroziga qo'yilishidan oldin nafsingizni o'zingizning torozingizga qo'ying bugun nafsingizni hisob qilishib turishingiz erta qiyomatda hisobingiz yengil bo'lishiga imkon bo'ladi o'zingizni katta hisob kitob kuniga hozirlang allohga ro'para bo'ladigan kunda birortangiz maxfiy qolmaydigan kuningiz uchun hozirlik ko'ring deb hazrati umar shu dunyoda banda o'zini hisob qilishlikka targ'ib etardilar demak albatta dunyoda nafsimiz xohlab qilgan har bir ishimiz uchun qiyomatda javob beramiz keling shu dunyoda o'zimizni o'zimiz uzamız, agar hisob qiladigan bo'lsak inshaalloh qiyomatda hijolatga qolmaydigan holat bo'ladi nafs tarbiyasining foydasi shundaki nafsni turli razil odatlardan poklash uni tarbiya qilish sayqallash orqali inson salomat bo'ladi nimadan gap so'zlardan hurmatsizlikdan beobro'li bo'lishdan ollohni huzurida yuzi qora bo'lishdan odamlar orasida sharmanda bo'lishdan salomat bo'ladi nafsni jilovlash kerak qiyomat kunida salomat qalb najot topgan bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi illa qalbin u kunda demak qalbi salim bilan salim qalb bilan kelgan banda najot topishligini alloh taolo quroni karimda marhamat qilyapti nafsni tarbiyalashda muhim bo'lgan omillar nafsni tarbiyalaydigan odam avvalambor buni o'zimning zimmamdagi farz deb bilishligi kerak bo'ladi ibodatlarni barchasiga juda katta e'tibor berish kerak bo'ladi ibodatga beparvo bo'lmasligi kerak bo'ladi qanchalik biz ibodatga beparvo bo'lganimiz sari nafsimizning kuchayib borishiga biz imkon beramiz masalan iymon nafsni har qanday holatda alloh taologa suyanishga uni ulug'lashga o'zini past olishga undaydi lekin inson o'zini uzu o'zi ulug' deb bilsa o'zini o'zi uzu bir e'tiborli odam deb bila boshlasa iymoniga zarba bera boshlaydi uni shu e'tiqodi shu qarashi iymonining zaiflashiga puturiga sababchi bo'lib qoladi ibodatlarni vaqtiga bee'tibor bo'lish namoz vaqti kirdi hali vaqt bor ekanu deb turib suhbatni yana davom ettirish lekin shu suhbatni shu yerda to'xtatib namoz vaqti bo'ldi namozimizni o'qib olamiz deyish bu iymoni quvvatli odamni ishi iymoni zaiflashib borgani sari ibodatga beparvoligi oshib boradi imomi rabboniy maktubotlarida shunday deydilar nafsning istaklarini qilmaslik istamaganlarni qilish nafsni zaiflashtiradi uni mag'lub etishning eng qulay yo'li esa sunnatga uyg'un yashamoq qalbni maxluqot sevgisidan pok tutmoq birovga yaxshi ko'rinaman deb uchun emas ollohning muhabbatiga sazovor bo'laman deb yashamoq odamlardan emas ollohdan hayo qilib hamma ajrni umidni rahmatu barakotni ollohdan umidvor bo'lib yashash bu nafsga zid ishni qilishning ko'rinishi bo'ladi azizlar tarixda ko'plab ulug'larimiz mashoyihlar ruhiy tarbiya ustozlari mana shu erishgan darajalariga maqomlariga faqat ilm bilan erishmagan ular ular nafslarini juda juda riyozatga qo'yishgan ular qiynashgan serruz saqotiy aytadilar mening nafsim qirq yildan buyon bir bo'lak nonni shinniga botirib yegisi keladi lekin men qirq yildan buyon nafsimning shu istagini amalga oshirmayman deydilar bu arzimagan xohishku shu yerda o'tirgan hammamiz imkonni topadigan xohish bu nafsimizni istagi bu lekin bu ulug'lar qirq yildan beri nafsim shuni xohlaydi lekin men qirq yildan buyon nafsimni shu istagini amalga oshirmayman nafsimga qarshi ish qilaman deb marhamat qiladilar sarvari koinot aytadilar sizlardan biringiz ro'za tutgan bo'lsa yomon gaplarni gapirmasin johillik qilmasin agar birov uni so'ksa yoki urishsa men ro'zadorman deb o'zini yomon ishlardan to'ssin deb marhamat qilganlar nafs xohlamaydida birov bizga behurmatlik bir qilsa bizdan yuqori kelib gapirsa uni darajasida javob qaytarishni nafs xohlaydi nafsini sindirgan odam ho'p uzr deb ketaveradi yaqinda bir iftorlikda bir joyda o'tirdik yetmishlar chamasidagi ikki odam bir biri bilan -bir gaplashyaptilar şey iftorlikda endi qulog'i unchalar eshitmaydigan odam sal balandroq gapirar ekanda balkim yonidagi odamlar eshitmayapti deb ular ikkalalari şey bir biri bilan gaplashyapti ro'za tutdingizmi dedi yo'q tutmadim dedi tutolmayman dedi kasalmisiz dedi yo'q kasal emasman dedi sog'man dedi oldin tutganmisiz dedi umrimda bir kun ham ro'za tutmaganman dedi nimaga tutmaysiz dedi yonidagi sherik qayta qayta so'rayapti chidolmayman e, men dedi yaxshi yeb yaxshi ichib yurganman chidolmayman de qiyin emasku dedi, dedi. yosh bolalar ham tutyaptiku de endi tutvermaydimi endi yani yosh bolalar deyapti qarang yetmish yil nafsi g'olib kelib yurgan odamda mana shu odam kasalmisiz desa yo'q kasal emasman deyapti umringizda bir tutganmisiz oldin tutganmisiz yo'q umrimda bir kun ro'za tutmaganman deyapti shu kuyga tushgan odam nima deb o'ylaysiz nafsini kuyi bilan yurgan odam bu odam nafsini istagi bilan hayot ko'rgan nafsining istagi bilan hukm chiqargan nafsining istagi bilan yetmish yil yashagan odam ana shunaqa odam bo'ladi Rasul akram alayhi alayhissalom burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin burni yerga ishqalansin dedilar kim u ya Rasululloh deb so'rashganda ramazon kelsa yu o'zini poklab ola olmasa, ramazonda gunohlaridan foru' bo'lib bir daraja topa olmasa burni yerga ishqalansin dedilar shuning uchun azizlar bu oy bizning nafsimizni tarbiya qiladigan ulug' bir saodatli oylar mana shu oyda biz nafsoniy jihatdan tarbiyalangan ulug' bir maqomga erishamiz hazrati umar va hazrati umarning tarbiyasini inler, ko'rgan tobeinlar tobeinlarning kiborlari hazrati umarni mana shu fazilatlarni juda ko'p aytishardi ya'ni u zot o'zlarini nafslarini tergashda boshqalarga ibrat bo'ladigan darajada qattiq o'zlarini koyirdilar abu muso ashariy aytadilarki kengchilikda yaxshilikda nafsingizni hisob qiling qiyinchilikda nafsingiz hisobga tutilishidan oldin deb nasihat qilardilar luqmoni hakim aytardilarki agar mo'min qiladigan ishining oqibatini o'ylasa nadomatdan omonda bo'ladi derdilar banda de har bir qiladigan ishini oqibatini o'ylash kerak ho'p shu ishni qilsam nima bo'ladi savob bo'ladimi gunoh bo'ladimi yaxshimi yomonmi natijasi nima bo'ladi ertaga uyalib qolmaymanmi shu ishni qilib ollohni huzurida shu ish sababidan yuzim qora bo'lmaydimi banda qilayotgan amalini qilishdan oldin oqibatini o'ylash kerak har bir ishni natijasi bizni qiziqtirish kerak masalan oddiy bir ish boshlamoqchi bo'lsanglar qani menga rezultati nima bo'ladi deb so'raysizlar to'g'rimi men pul tikaman ho'p ishni natijasi nima bo'ladi qancha foyda bo'ladi men qancha taxminiy qancha bir foydaga kirishimiz mumkin so'raysizku baribir bir ish oldidan uni yakunida qanaqa holat bo'lishini qiziqasizku demak har bir ishimizda hayotimizda oqibati nima bo'ladi oxiratda nima bo'ladi mana shu narsani o'ylashligimiz bizni nadomatdan omonda bo'lishimizga imkon beradi hasan ab basriy aytadilar agar banda o'z nafsiga boshqalarga qilgani kabi o'z nafsiga va'z qilib turganda edi qiyomatda nafsi ayanchli holga tushmagan bo'lardi deydilar farzandlarimizga nasihat qilamiz bolam buni qilma buni qilma deb mana bu yaxshi ish deb o'zimizga ham nasihatchi bo'lishimiz kerak o'z nafsimizga voiz bo'lishimiz kerak ana keyin shu nafsimiz ayanchli ahvolga tushishidan omonda bo'ladi maymun ibn mehron aytadilar banda muttaqiy bo'lolmaydi taqvodor bo'lolmaydi modomiki o'zini o'zi sherik ikki sherik sherikchilikda ish qilganda bir biriga qanday hisob beradi o'rtadagi ishni qay darajada hisobini qiladi yeb ichishini ham yo'l kirasini ham hammasini batafsil ochib oydin qilib qo'yadiyu o'zini nafsini shu darajada tergasa shundagina banda taqvodor bo'ladi deydilar taqvodorlik juda chiroyli namoz o'qish bilan emas taqvodorlik azizlar banda o'zini tergash bilan mayda ikir chikir ishlargacha tergash bilan bo'ladi mana bu taqvodorlik juda ibodatgo'y bo'lsayu birovni g'iybat qilsa taqvodor deb o'ylaysizmi shu odamni ibodat qilsayu birovni haqqini yesa olgan qarzini qaytarib bermasa taqvodor deb o'ylaysizmi taqvo odam o'zini ustida ishlash amalini isloh qilish oqibatini o'ylash mana bu taqvodorlik bo'ladi ibn malika e aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ttizta sahobalarni ko'rganman ulardan men uchun ibratli jihati shunda ediki ular o'zlarini nafsini juda juda tergaydigan har bir ishini o'ylab qiladigan odamlar edi sahobiylar edi bu kishi uchun sahobiylardagi eng e'tiborli jihati qarang u sahobiylar o'zlarini juda juda tergaydigan insonlar edi meni e'tiborimni tortgan jihatlari mana shu tarafi bo'lgan deb aytadilar ulug'lar aytadiki banda nafsini hisob qilishligi ikkita holatda bo'lishi kerak o'zini nafsini hisob qilishligi bir ishni qilishdan oldin ham hisob qilish kerak o'sha ishni qilib bo'lgandan keyin ham hisob qilish kerak ya'ni kunimizni avvalida kunimizni qanday qayerga boramiz nima ish qilamiz bugun ertalab mana saharlikdan keyin bomdodni o'qib o'tirib bugun nima ish qilamiz qani falon joyga boraman falon ishni qilaman lekin o'sha şey, rejadagi bugungi qiladigan ishimizni bir o'ylab ko'raylik shu ishni qilsam menga munosibmi to'g'rimi mu? loyiqmi va qilib bo'lganimizdan keyin ham kechqurun yotar oldidan ertalabdan tongdan toki kechga qadar qilgan ishimizni ham bir tahlil qilib odamlar bilan qilgan muomalamizni noto'g'ri gapirib qo'ymadimmi noto'g'ri ish qilmadimmi nojo'ya harakat qilmadimmi davrada o'tirganimda odam bir safda o'tirganimda jamoani orasida masjidga kelib namozni o'qib ketdik juma namoziga kelib uyga kelib bir o'tirib shu o'tgan ikki soat o'tadimi vaqtimiz kelib ketgunimizga qadar uch soat o'tadimi bir o'ylab ko'rishimiz kerak o'zi masjidga men to'g'ri kiyinib bordimmi oyog'imdagi paypog'imni hidi chiqib ketmadimi odamlarga ozor bo'lmadimi o'ylab ko'rsak mana bu to'g'ri qaror bo'ladi sirru saqotiy aytadilar bandani o'zini aybini bilmasdan o'zgalarni aybi bilan yuradiku ba'zi birlar birovlarni g'iybat qilib aybini gapirib lekin o'zini aybiga umuman qaramaydi mana shunday holatda yurish deydilar bandani qalbini buzadigan halokatga olib boradigan odamlarni oldida obro'sini tushiradigan allohning huzurida izzatining pasayishiga sabab bo'ladigan illat mana shu holat bo'ladi deydilar odamlarni aybi bilan ovora bo'lib o'zini aybidan beparvo bo'lgan odam hurmatdan izzatdan mahrum bo'lgan odam deydilar imron ibn abdulloh aytadilar said ibn jubayir shu darajada o'zlarini haqir sanardilar o'zlarini juda hokisor sanardilar aytardilarki mening nafsimning qadri bir chivinning qadrichalik emasdir dedilar ulug'lar qarang o'zini nafsini qadrini bir chivinni qadricha ham qo'ymayaptilar molikimdi dinor aytadilar agar masjidda bir odam nido qilsa oranglardagi eng yomon odam hozir eshikdan birinchi bo'lib chiqsin desa allohga qasamki eshikdan birinchi bo'lib men chiqqan bo'ladim deydilar ya'ni odamlarning eng yomoni menman deyaptilar biz o'zimizga baho qo'yamiz men zo'rman deymiz birov nasihat qilsa peshonamizni buramiz muhammad ibn vosiy aytadilar agar gunohning hidi bo'lganida edi odamlar meni yaqinimga kelolmagan bo'lishardi men shunchalar gunohkor odammanki qilgan gunohlarimni ko'pligidan agar gunohning hidi bo'lganda odamlar meni oldimga kelisholmagan bo'lardi o'zlarini shu darajada past sanashganda faqir sanashgan abu yazid basomiy aytadilar banda modomiki haloyiqni orasida o'zidan bir odamni past sanasa u odam mutakabbir deydilar odam o'zini juda kamtar sanash kerak hammani ulug' deb bilish kerak odamlarning yomoni menman deyish kerak odamlarni ulug'lash kerak kim bo'lishidan qat'iy nazar shunda banda kamtarlik rutbasiga erishadi kibrdan xoli bo'ladi sirru saqotiy yana aytadilar men har kuni oynaga qarab qo'yaman qilgan gunohim nafsimning ishidan yuzim qora bo'lib qolmaganmikan deb turib qo'rqib har kuni shu fikr bilan biz o'zimizni egnimizni to'g'irlash uchun a o'zimizga oro berish uchun qaraymiz ulug'lar yuzim qorayib qolmaganmikan qilgan ishimdan xatolarimdan gunohlarimdan deb qarashar ekan ana ularni o'zlariga bo'lgan munosabatlari mana shunday bo'lgan ahmad ibn xolid aytadilar biz ahmad ibn hambaldan taqvo haqida bir masalani so'raganimizda astag'firulloh deb yubordilar astagfirulloh allohga qasamki taqvo haqida men gapirishga haqli emasman chunki men taqvodor emasman degan ekanlar mana qarang ahmad ibn hambaldek zotlari fuzay ibn iyoz o'z nafslari bilan gaplashardilar yolg'iz qolganda o'zlariga aytardilar ey miskin ye miskin anta musiy ey miskin sen gunohkorsan o'zingni yaxshi odam deb bilasanmi sen yomon odamsan ey olim sen o'zingni olim deb bilasanmi sen johilsan ey ozgina sahiylik qilib qo'ygan birovga ozgina yordam berib qo'ygan sen o'zingni juda katta yordam berdim deb o'ylaysanmi sen baxilsansan ey shafqatli sen o'zingni yaqinlaringga shafqatli deb bilasanmi sen toshbaqirsan ey aqlli sen o'zingni aqlli deb bilasanmi sen allohga qasamki ahmoqsan sen nafsing xohlagan narsani yaxshi ko'rasan nafsing xohlamagan narsani qilishga harakat qilasan deb o'zlari bilan shu darajada gaplashardilar o'zlarini nafslarini shu darajada tergardilar va ular mana shunday bir ulug'lik rutpasiga erishardilar tayib ibn ismoil alloh taolaga duo qilardilar parvardigor huzuringda haloyiqning eng yaxshisi qilgin nafsimning oldida meni odamlarning eng yomoni qilgin men o'zimni nafsimning oldida eng yomon odam bo'lib turay huzuringda eng ulug' odam bo'lib turay deb alloh taoladan doim so'rardilar ato asalmi momoqoldiroq chaqib qolsa o'rninlaridan <laughs> turib xonani uyog'idan <laughs> bu yog'iga <laughs> borib <laughs> kelaverardilar <laughs> qorinlarini mahkam ushlab olardilar va aytardilarki qasamki osmon gumburlab ketdi mening gunohimdan agar ato o'lsa osmon tinchirdi odamlar rohat topardi der ekanlar momoqoldiroq osmon gumburlab ketganiga meni gunohlarim der ekanl odamlarga bir balo kelsa men sababimdan balkim balo kelyaptimikan deb shu hayolni qilardilar dovududi toy aytadilar men alloh taologa qo'limni ko'tarib jannatni so'rashdan hayo qilaman chunki men jannatga haqli emasman allohni jannatiga kirishimga amalim yetmaydi men faqat bitta narsani so'rayman parvardigor do'zaxdan omonlikni bergin deb so'rayman chunki men bunga haqliman do'zaxdan omon qolishimga birgina bo'lsa amalim sababchi bo'lishi mumkin lekin jannatga butkul nomzod bo'lish uchun men noloyiqman noloyiq bo'la turib qanday qilib men jannatni so'rashim mumkin men faqat do'zaxdan omonlikni tilayman derdilar ulug'lar o'zlarini nafslariga mana shunday munosabatda bo'lardilar azizlar alloh taolo o'tib ketgan otalarimiz onalarimiz ustozlarimiz biz uchun hayotlari ibrat bo'lgan ulug'larimizni alloh rahmati aylasin parvardigor gunohlarimizdan forug' bo'lib onadan yangi tug'ilgandek ramazon hayitlariga oy yuzli mo'minlar bo'lib chiqishligimizni o'zing nasib et salli ala muhamdv